Kechirasiz, soatingiz necha bo'ldi? 2:30. Menga qarang. Siz shaharda do'konlari bor biznesmen Obidjon aka emasmisiz? Ha, shunaqa. Xohlasangiz nomerimni beraman. Bo'sh vaqtlaringizda ko'rishib turamiz. Ha, yo'q, Конечно, yana rosa pazandaman. Xohlasangiz uyda mehmon qilishim ham mumkin. Shunaqa deng. Endi mabodo bankrot bo'lib, qarzga botib qolsam, shunda ham ko'rishaverasizmi? Bu nima deganingiz? Endi yana mabodo og'ir kasal bo'lib 6 oy to'shakka mixlanib qolsam, 3 mahal ovqatim, kirchirim, bola chaqa, ota-onamni ham xizmatini qilaverasizmi? Tushunmadim. Endi yo'qchilik bo'lib, oylab qaynagan suv bilan qotgan nonni yeyishga to'g'ri kelsa, unda ham men bilan birga sabr qilaverasizmi? Yo'q, конечно. Meni xotinim shunga o'xshagan yuzlab qiyinchiliklarda men bilan yonma-yon bo'lgan. Kim biladi, balkim xotinim yonimda bo'lmaganda bu kunlarga yetib kelmasdi. Endi aytingchi, ana shu xotinimga xiyonat qilishim uchun bir dona bo'lsa ham ustun tarafingiz bormi? Tavba qildim. Jinroqmisiz? Nima bo'ldi, dadasi tinchlikmi? Ha, bitta go'ngpashshak gulga qo'nmoqchi bo'ldi. Joyini ko'rsatib qo'ydim. Bu senga. Rahmat. Ketdikmi? Ketdik. Ko'rolmaslar